Assalomu alaykum. Assalomu alaykum biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda yana Oydin hayot live dasturi eslatib o'taman. Bugun 11-oktyabr, chorshanba. Assalomu alaykum azizlar. Bugun yaqinlarimiz borligi, ular bilan efir orqali bo'lsa-da salomlashishimizni o'zi biz uchun katta baxt. O'ylaymizki, kun davomida yaqinlaringizni holidan xabar olishni ham unutmaysiz. Albatta. Aziz muxlislar, bizni nafaqat teleekran orqali, balki ijtimoiy sahifalarda ham bemalol kuzatish mumkinligini eslatib o'tishim lozim. Buning uchun esa albatta ekranlaringizda namoyon bo'lgan barcha sahifalarga obuna bo'ling va bizni xohlagan paytda qayta-qayta tomosha qiling. Albatta, shu o'rinda biz bilan hamkorlikni davom ettirayotgan Ozoda butik liboslar do'koniga alohida minnatdorlik bildiramiz bugungi image uchun. Umringiz ziyoda bo'lsin. Albatta. Demak, aziz muxlislar, bugun Oydin hayot live dasturidan qanday sahifalar o'rin olgan deb kutib o'tirgan bo'lishingiz aniq. Demak, qisqagina anonsini e'tiboringizga havola etsak. Bugun oshxonamizda yangi Moti restorani oshpazlari bosh oshpaz Zahroxon Rahmonov va oshpazlar Zafarjon Rahmonov hamda Azamat Qambarovlar xizmatdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, bugun bizga nimalar tayyorlab berasizlar? Nimalarni tatib ko'rish imkoniyatimizda bor? Albatta. Bugun menyumizda, oshxonamiz menyusida juda ham hammaga yoqimli bo'lgan Norvegiyadan keltirilgan o'sha Amegaga boy bo'lgan lasos balig'idan sushi rol tayyorlaymiz. Demak, baliqli taom. Da. Tushunarli. Bo'lmasam sizlar bemalol ishga kirishinglar. Taom tayyor bo'lgandan keyin oldinglarga borib, suhbatlashib, taomga baho beramiz. Albatta, tatib ham ko'ramiz. Yana bir mehmonimiz, doimiy hamkorlarimizdan biri, shifokor endokrinolog, tibbiyot fanlari nomzodi Dildoraxon Yo'ldoshova bo'ladilar. Dildoraxon, assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Bugun biz Dildoraxon bilan trigliseridlar haqida gaplashar ekanmiz. Ko'rib turibsiz, bu terminni ishlatishga biz ham qiynalyapmiz, lekin diqqatingizni qaratishingizni juda ham tavsiya etamiz, chunki bu biz bilgan oddiy haqiqat fan tilida aytilyapti xolos. Demak, bizni kuzatishda davom etasiz. Albatta. Demak, shuningdek, bugun dasturimizda O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi professor Feruza Abdurahimova hamda ko'plab xalqaro tanlov va festivallar g'olibi Sug'diyona xalq cholg'ulari kamer orkestri ijrochilari ham mehmon bo'lishadi. Ular bilan ijod san'atining xalqlar do'stligida tutgan o'rni haqida suhbatlashamiz va qolaversa musiqiy chiqishlardan bahramand bo'lamiz. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Feruza opa, sizni yana bir bora sog'lik salomatlikda studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz va keling, ko'rsatuvimizni kamer orkestri ijrosida biror bir kayfiyatni ko'taruvchi bir musiqa bilan boshlab olsak degan taklifimiz bor. Nima deysiz? Albatta, albatta. Yana bir bora assalomu alaykum. Mana hozir orkestrimiz ijrosida bizlar Rossiya kinofilmlari asosida yozilgan Popurini ijro etib beramiz. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Navbat sizga, marhamat.
rahmat, qoyil. Bravo, bravo, bravo. Tasanno, bravo. Tasanno. Tasanno. Rahmat. Keling. Suhbatimizdan endi Bilanda davom ettiramiz. Lekin bunda bir taklif bor. Oydin hayoti hamma sahifasini sizlar bilan o'tkazdik. Marhamat, albatta. Marhamat. Keling. Hormang endi. Yuruz opa, mana shu suv sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Bo'lasiz. Va mehmonimizni yana bir bora tanishtirib o'tamiz mamnunlik bilan. Demak, O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi professor Feruza Abdurahimova bo'ladilar. Feruza opa, yana bir bora assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz. Albatta, ko'rib qolaversa barcha yigitlarimizni, qizlarimizni ko'rib xursand bo'ldik. Kayfiyatimiz ham shunga yarasha ko'tarildi. Feruza opa, bilamiz, Sog'diyona kamer orkestri bu yil yangi O'zbekiston yulduzlari madaniyat va san'at milliy mukofotining eng yaxshi badiiy jamoa nominatsiyasida g'olib deb topildi. Bu katta e'tirof. Albatta, mana shu e'tirof bilan sizni, jamoangizni hamma-hammaligini chin yurakdan tabriklaymiz. Rahmat. Va ko'rib turibmiz, Feruza opa, sizni ham mana kamer orkestr ijrochilarini ham mehnati oson ish emas. Oson ish emas. Uni ustiga chin dil bilan, mehr bilan o'z kasbini sevgan insongina mana shunaqa e'tiroflarga sazovor bo'lishini ham yaxshi bilamiz. Va Feruza opa, biz yaxshi bilamiz, san'at, umuman musiqa san'ati xalqlar aro do'stlikni mustahkamligida, millatlar aro munosabatlarni yanada yaxshilanishida juda ham bir samarali omil ekanligini hayotni o'zi allaqachon isbotlab ulgurdi. Va aytingchi, mana shu siz rahbarlik qilayotgan kamer orkestr so'nggi yillarda dunyoning qaysi mamlakatlarida chiqishlar qildingiz va boshqa millat vakillari, boshqa davlatlarda bizni xalq cholg'ulari kamer orkestrini ijrosini qanday qabul qilishadi? Mana endi misol tariqasida o'zi ochig'ini aytsam, mana biz bu yil 32 yoshga to'ldik. Orkestrimiz mana shu 32 yil mobaynida juda ko'p millatlarni, juda ko'p davlatlarni asarlarini ijro etganmiz. Buni faxr bilan aytib o'tishim mumkin va misol tariqasida o'tgan yili bizlar Rossiyaga borib keluvdik, shu Moskva, keyin Sankt-Peterburgda konsertlar berdik. Mana bolalarni o'zlari guvoh, o'zlari ijrochi. Juda yaxshi qabul qilishdi. Dasturimiz kattaroq edi. Shuning ichida endi o'zbek, o'zimizning o'zbek asarlarimiz shu bilan bir qatorda birikda mana shu Rossiyani kuy qo'shiqlarini ijro etdik va juda yaxshi qabul qilindi. Endi mana yaqindagina o'zi bir hali 10 kun endi bo'ldi. Bizlar Koreya Respublikasiga, Koreya Respublikasining xalqaro festivaliga Sori deb nomlanadi shu festival. Shu festivaliga borib keldik. U yerda ham mana birinchi marta o'zi tariximizda nafaqat konsertlar, mana shu yigitlarimiz u yerda mahorat darslarini o'tkazishdi. Oddiy umumta'lim maktabga bordik, mana shu koreyalik bolajonlarga cholg'ular haqida gapirib berdik, musiqa haqida gapirib berdik. Shu bilan bir qatorda Koreya kuy qo'shiqlarini ham ijro etdik va ularni ham bizlar bilan shu bizni jurligimizda shu Koreya qo'shiqlarini ijro etishga undadik. Va juda chiroyli bir muloqotlar bo'ldi shu yerda. U yerda ham juda katta olqishlar bilan ishdi, orkestrni kutib olishdi. U yerda ham yaxshi qabul qilishdi. Juda yaxshi qabul qilishdi. Feruza opa, milliy cholg'ular orkestr yo'nalishiga moslashtirish, ya'ni o'sha milliy cholg'ularni orkestr yo'nalishiga moslashtirish qiyin emasmi? Buni zavqi nimada-yu, mashaqqati nimada? Shu mashaqqati mehnatida-da, o'zidan o'zi bo'lmaydi, chunki albatta har bir millatning o'zini milliy cholg'ularini, milliy ohangi bor har bir cholg'uni. Lekin siz boshqa millatni kuy qo'shig'ini ijro etganingizda, albatta sizda tasavvuringizda shu millatni dunyo qarashi, shu millatni ohanglari doim miyangizda bo'lishi kerak. Va o'zbek cholg'usida chalasmi yoki boshqasida chalasmi, lekin chalayotgan mana oldingizda turgan kuy qo'shiqlar aynan ana shu millatga yaqinroq bo'lib qolishi kerak. Eshituvchi sezish kerak emas, bu o'zbek cholg'usida chalinyaptimi, rossiyanikidami, koreyanikidami, hindnikidami, farqi yo'q ularga. Agarda shu bizlar ijro etgan kuyni o'zimizni o'zbek milliy cholg'ularimizda o'zinikiday qabul qilib olsa, biz o'zimizni, o'zimiz vazifasini bajargan hisoblanamiz. Albatta, buni tagida mana shu cholg'ulashtiruvchi insonning
mehnati juda katta. Chunki u birinchidan o'rganish kerak. Shu oldida turgan kuyni ohanglari qanaqa? Shu ohanglarni bizni cholg'ularimiz bilan solishtirib yaqinlashtirish kerak. Mana shu eng og'iri shu. Lekin bizlar mana ko'p yillardan beri shu jarayonda ishlar olib boryapmiz. Orkestrni o'zida mana o'tirgan bir nechta yigitlarimiz ana shu ish bilan shug'ullanadi. Mana misol tariqasida mana hozir konservatoriyamiz o'qituvchisi bo'lib ishlab kelyaptilar. Abdumajid Qoraboyevni aytmoqchiman. Mana bu yerda orkestrda Bekzod To'rayev mana o'zlari naychaladilar. Lekin shu bilan bir qatorda ko'p millatlarning kuy qo'shiqlarini notaga olib, shu asarlarni tayyorlaydilar. Izzat Tolipov mana qonunchimiz. Mana hind kuylarini juda chiroyli orkestr chalganda xuddi hindlarni cholg'ularida deb eshitiladi. Lekin vaholanki bu o'zimizni o'zbek milliy cholg'ularimiz ijro etadi. To'g'ri topa shu o'rinda xulosa qilsak bo'ladimi? Demak, orkestr ijrochilari qaysi millatning milliy cholg'ularini kuyini ijro etmoqchi bo'lsa, albatta ana shu cholg'uni u variantida ham tushunadi, ijro qilishi mumkin. O'rganishga harakat qiladi. Baribir bu yerda nafaqat mehnat, yana o'rganish, bilim oshirish. Shu uchun men juda g'urur bilan aytaman, shu bizni orkestrimizni sozandalari dunyoqarashi ancha keng. Chunki oddiygina bular notani olib kelmaydi. Shu kuyni tarixini, kelib chiqishini, qanday eshitilishini hammasini o'rganib keyin uni notaga olib, keyin o'rganamiz. Keyin o'rganishadi. Chunki o'sha cholg'ularning o'rtasidagi farqi bor, qanaqadir ohanglardagi farqni shu moslashtirib, u cholg'udan bunga moslashtirish jarayoni uchun ham ancha-muncha soatlar, uyqusiz tunlar ketsa kerak, ya. Albatta, bu ham juda katta og'ir ijodiy jarayon. Demak, mana shu orkestr ijrochilarini haqiqatdan mehnat qilishayotganini biz yana bitta hayotiy bir faktdan bilishimiz mumkin. Biz yaxshi bilamiz, Rossiya Federatsiyasida O'zbekiston Respublikasi madaniyati kunlari doirasida o'tkazilgan tadbirlarda aynan Sudiyona kamer orkestrining ijrosini rossiyalik tomoshabinlar o'zgacha hayrat va o'zgacha bir mehr bilan qabul qilishgan ekan. Shunday bo'ldi. Shu haqda ham Feruzaxon. To'ppa to'g'ri xuddi shunaqa bo'ldi. Bizlar Moskvadagi konsertimiz Rossiyaning mashhur ijodkori Rossiya xalq artisti Nadejda Babkinaning teatrida o'tkazdik. U yerda bir zal o'zi 4000 kishiga mo'ljallangan edi. To'la bo'ldimi zal? Da, da, ana shu yerda bizlar konsert qo'yildi. Aha, bu o'sha fotosuratlari, Feruza aka. Shunaqa. Va o'shanda qizig'i shundaki, endi dastur albatta o'zbek va rus asarlardan iborat edi va asosan endi rus asarlarini orkestrimiz ijro etdi. Va ularni albatta shu nuqtai nazardan qabullari juda baland bo'ldi. Shu hadi sahnaga chaqiraverishdi bolalarni. Xuddi shu holat Sankt-Peterburgda ham bo'ldi. U yerda mana men o'shanda ochig'ini aytaman, bo'la olmay qoldim. Mani birdaniga Toshkentga chaqirishdi va orkestrni o'zi va bizni dirijorimiz Qahramon Bozorov bilan konsertni o'tkazishdi-da. O'shanda aytib berishdiki, ikkinchi qavatda shunaqa raqsga tushib ketdi bularni chalganida. Sal qoldi deydi, tushib ketish hamma joyi. Shunaqa juda katta olqishlar bilan kutib olishgan. Mana Feruza opa gapingiz bo'ldi. Ya'ni Feruza opa o'sha dastur avvalida ham orkestr jamoasi tomonidan yangragan o'sha musiqalarni eshitib yoshliklarni eslaymiz-da, hamma o'sha badiiy filmlar. Albatta, o'sha davrda filmlarni esladi. To'g'ri. Mana bugun studiyamizni tashqarida, ekrandan tashqaridalar ham raqsga tushkisi kelyapti. Yoshligimizni esladik. Mana Akmal akamning o'sha reaksiyalarini ko'rib bildimki, Akmal akam ham bolalikka qaytyaptilar. Biz o'zimiz ham mana shunday. Demak, bu shu ijrochilarni haqiqatan o'sha asarni tushunib, mehr bilan ijro etayotgandan dalolat bo'ladi. To'g'ri. Feruza opa, mana studiyamizga Nihol mukofoti sovrindori Hadicha Imomnazar arab kirib keldilar. Bular haqida ham bir Hadijaxon bilan biz bir necha yildan beri ijod qilib kelyapmiz birgalikda. Bizni konservatoriyamizni hozir bitirib, mana o'zimiz bilan birga hozir ishlayaptilar filarmoniyada. Yetakchi ijodkorlardan biri. Mana tabriklashingiz ham mumkin. Mana 23-da to'ylari bo'ladi, nasib bo'lsa. Baxtli kelinglar. Juda nima deydi, o'zini kasbiga mehrini bergan qizlarimizdan. Juda
o'zini kasbini yaxshi ko'radi. Qaysi asarni tayyorlamaylik? Mana bugun bergan bo'lsak, ikkinchi kuni telefon qilarlar, Feruza opa, menda asar tayyor deydi. Aha. Feruza opa, eshitishimizcha bularni Rossiyadagi chiqishlari ham katta bir juda katta olqishlarga, ayniqsa mana hozir biz sizlarga ijro etib bermoqchi bo'lgan rus kompozitori Aliyabiyevning Bulbul degan juda mashhur qo'shiqlari bor. Ana shuni juda katta bir olqishlar bilan u yerda juda katta muvaffaqiyat qozondilar. Shuni Hadijaxondan so'rasak, Hadijaxon, bu qo'shiqni ijro etish sizga qiyin bo'lmadimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu qo'shiqni ijro etish menga qiyin bo'ldi boshida, lekin qo'shiq o'zingizga yoqqandan keyin maza qilib kuylaganda unaqa qiyinchiligi ko'rinmas ekan. Aha. O'zi menimcha hamma qo'shiqlarni o'zingizga yoqtirib, ko'ngilga yaqin olib kuylasangiz kerak, to'g'rimi? Va ayniqsa ana shu Salavey qo'shig'ini Feruza opa men endi sluxim bor deyishgan, birinchi sinfdan 3-sinfgacha chang chalganman mana o'ziga xos keyinchalik kasbdoshimiz ekansiz. Qariyib xudo bir asr ekan ekan, sizga borib qolmagan ekanlar. Ma'lum bir sabablarga ko'ra bu nima qiziqishim, qobiliyatim rivojlanmay qoldi, lekin shu kinofilmlarda shu Salavey qo'shig'ini eshitib olganimizdan keyin bolaligimizda shu avjini olishga harakat qilamiz-da shu Salavey qo'shig'i desa. Avtini olishga. Ya'ni hozir Shuhrat bizda teletomoshabinlarimizni Akmal aka tayyor turing, Gulnoz opa. Demak, bizda hozir yana bitta imkoniyat bo'ladi. Yana yoshlikka qaytamiz, yana bolalikka qaytamiz. Va qo'shiqqa navbat berishdan oldin Feruza opa har holda kamera orkestrining kelajakdagi rejalari bor. Oldingizda turgan mas'uliyatli vazifalar ham bor. Shu haqda ham aytib o'tsangiz, chunki 32 yoshli Sug'diyona bu sizni farzandingizdek bir gap. Men ana shunday yondashishingizni bilaman va Hadijaxonni ham o'zingizni farzandingizdek tishga tayyor turganday bir hayajondasiz. Kelajak rejalar qanday? Birinchidan men shu oxirigacha shu mazmunimizni yetkazib, o'zi mana shu Aliyabiyevni Bulbul qo'shig'ini hamma ayta olmaydi. Chunki bu ijroda ijrochidan juda katta mahorat talab etiladi. Mana bular endi juda bir noyob ovozga ega ijrochimiz, soprano ovoziga ega va yana bitta narsaga nafaqat berilish, balki ovozni tabiatni o'zi yaratgan imkoniyati mana shu qo'shiqni ijro etishga sharoitlar yaratib berdi. Endi mana bizlar kelajakdagi albatta bo'ladigan ishlarimiz haqida gapirsam juda ko'p. Hozirdan mana bizlar hozir nasib etsa agarda noyabr oyiga biz jaz konsertiga qo'llanmoqchimiz. Birinchi marta bo'ladi. Qayerda? Konservatoriyada, ko'pincha konservatoriyada o'tkazamiz konsertlarimizni. Bizga qulayroq shu zallar. Yerda shu o'rinda navbatdan avval ana shu konsertga taklifnomani o'zim so'rab olsam maylimi? Qaysi sanada, qaysi vaqtda bo'lishini bilsam agar bajonidil ana shu konsertni tinglash uchun borgan bo'lardim. Albatta. Va mana har yili biz o'zimizni xalqaro festivalimiz bor. Keyin mana hozir Xitoy elchixonasi bilan hamkorlikni boshladik. Nasib etsa kelgusi yil balkim shu Xitoy ijrochilar bilan birgalikda konsertlar ham o'tkazishimiz mumkin. Hozir shunga tayyorgarlik ketyapti. Va Feruza opa, menga qolsa ikki og'iz teletomoshabinlarimizga siz professional musiqachi bo'lmasligingiz mumkin, lekin har qanday insonga musiqa bir hamrohi bo'lishi haqida, uni ahamiyati haqida ikki og'iz aytib o'tsangiz. Endi nima desam bo'ladi? Albatta, bu narsani yoshligidan boshlash kerak. Bolani yoshligidan. Hatto aytishadiki, bu ham to'g'ri isbotlangan fakt menimcha, ayol kishi homilador bo'lganda ham ko'proq klassik musiqasini eshitish kerak. Ayniqsa men bu Mozartni asarlarini nimaga deganda, keyin kelajakda tug'ilgan bola ozgina miyasi biroz rivojlanganroq bo'ladi boshqalarga qaraganda. Endi shu bilan bir qatorda mana nimaga bizlar juda ko'p mana o'zbeklarda allaga e'tibor berishadi. Alla bu haqiqatan ham bola tug'ilgandan ona ijro etadiganda shu bolani yuragiga singib, uni ichki ruhiy, insoniy fazilatlarini rivojlantiradigan qo'shiqlardan biri. Mana shu aynan shu she'rmi anaqa emas, aynan shu Alladan boshlaydi ona. Va albatta agarda iloji bo'lsa bolalarni mana matematikaga, adabiyotga, tilga qanday o'rgatgan bo'lsak, mana hozir hamma tilga berilgan. Bolam 3-4 ta tilni bilish kerak deyishadi, to'ppa-to'g'ri. Unga qo'shilsa bo'ladi bu fikrga. Lekin shu bilan bir qatorda bola bitta cholg'uni ijro etishni o'rgansa,
uni tafakkuri nihoyatda keng bo'ladi va odamlarga munosabati ham boshqacha bo'ladi. Rahmat, Feruza aka. Ishlaringizga omad. Hech qachon charchamang, elni nazarda bo'ling. Mana endi qo'shiqni tinglaymiz, Salaviy qo'shig'ini birgalikda tinglaymiz. Ijro etadi Nihol mukofoti sovrindori Hadicha Imomnazarova hamda boshlovchimiz Barno xonim Ilhomova. Albatta. Rahmat. Rahmat barchangizga, kuningiz xayrli o'tsin. Rahmat Feruza opa. Rahmat. Demak, aziz tele tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat e'lonlarga, e'lonlardan so'ng esa trigliseridlar haqida gaplashar ekamiz. Bizdan uzoqlashmang. Oydin hayot. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi, demak, bizning navbatdagi suhbatdoshimiz. Tanishtirib o'tsam, dasturimizning doimiy hamkorlaridan shifokor endokrinolog tibbiyot fanlari nomzodi Dildora Yo'ldoshova. Ular bilan aytib o'tganimizdek, trigliseridlar va ularning ahamiyati haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dildoraxon, studiyada yana bir bora ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Keling, suhbatimiz avvalida triglitsid degan terminni sodda xalqona tilda tushuntirib bersangiz, bu nima degani?
trigliseridler bula organizmimizdagi yog'lar hisoblanadi. Yog'lar. Bu yog'lar organizmimizni o'zini yog'lanish ahamiyati bor. Trigliseridler himoya vazifasini bajaradi. Energiya vazifasini bajaradi. Bula organizmimizni to'qimalarimizni, hujayralarimizni, hujayra membranasini komponenti hisoblanadi. Ham bizani energiya manbayimiz. Och qolganimizda aynan trigliseridlar sarflanadi. Trigliseridlarning boshqa vazifasi hamma ichki a'zolarimizni, organizmimizni termoregulyatsiyasini boshqaradi, ya'ni issiqlikni ushlab turadi. Mana shunday foydali xususiyatlari bor. Tushunarli. Va ana shu trigliseridlarning mutanosibligi qanday bo'lish kerak? Ular buzilganda qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin va biz ana shu mutanosiblikni buzilganligini qayerdan bilishimiz mumkin? Bila olamizmi o'zimiz? Albatta bila olamiz. Trigliseridlar organizmimizga ikki xil yo'l bilan tushadi. Birinchisi bize iste'mol qilayotgan oziq-ovqatlar mahsulotlarimizdan, ya'ni foydali yog'lardan. Foydali yog'lar bu yong'oqlarimiz va boshqa oziq mahsulotlar. Hayvon yog'lari chi? Hayvon yog'laridan endi ko'p agar haddan ziyod iste'mol qilsak, albatta bu ziyonga olib keladi. Uni ham hozir aytib o'taman. Keyingisi ikkinchi yo'li. Birinchisi oziq mahsulotlar bilan tushsa, ikkinchisi jigarda hosil bo'ladi va bular lipoprotein komplekslar bilan birgalikda xizmat qiladi. Kim lipid profil topshirgan bo'lsa, lipid profilda xolesterin, trigliserid, lipoprotein, LPNP, LPNV deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Qon tahlili. Qon tahlilida, ya'ni lipoprotein высокий плотности yoki lipoprotein низкий плотности. Bu har bir trigliseridni, bu lipoprotein o'zini vazifasi bor. Masalan, lipoprotein высокий плотности yoki yuqori zichlikka ega bo'lgan trigliseridlar bular organizmimizda periferiyada, ya'ni tomirlarimizda, ichki a'zolarimizda ortiqcha yog'larni jigarga olib kelib, o't yo'llari orqali organizmdan chiqarib yuboradi. Lipoprotein niski plotnosti, ya'ni past zichlikli lipoproteinlar. Bular aksincha jigardan, ichaklarimizdan trigliseridlarni yoki yog'larni olib biror shikastlangan qon tomir devorlariga yopishadi-da va aterosklerotik blyashkalarni hosil qiladi. Demak, ana shu ko'rsatkich yuqori zichlikda bo'lgani ma'qulmi bizni salomatligimiz uchun? Bizni salomatligimiz uchun lipoprotein yuqori zichligi bizga ko'proq foyda keltiradi, chunki u tomirlarni tozalab, jigar orqali ortiqchasini chiqarib yuboradi. A lipoprotein past zichlikda ular aksincha jigardan, ichaklardan olib, organizmimizga tomirlar ga yopishadi va blyashkalar hosil bo'lib, kelajakda bu blyashkalar o'sib, tomirni yopib qo'yishi mumkin. Ya'ni ateroskleroz rivojlanadi. Aterosklerozning rivojlanishi hammamiz bilamiz, og'ir asoratlarga sabab bo'ladi. Ya'ni infarkt bo'lishi mumkin, insult bo'lishi mumkin yoki tomirlarda trombozlarga sabab bo'lishi mumkin. Yo bo'lmasam, mayda qon tomirlarga tomirlarimizni yopib qo'ysa, gangrenalarga sabab bo'ladi. Mana taomlanish haqida gapirdingiz. Trigliseridlarni aytdingizki, ko'proq o'sha omega 3 dedingiz, vitaminlarda. Taomlarda o'zi qaysi birida ko'proq uchraydi? Men ichim bo'yicha dengiz mahsulotlarida ko'p bo'ladi deyishgan. Trigliseridlar ko'proq yog'li baliqlarimizda ko'p bo'ladi. Undan tashqari yong'oqlarda bo'ladi, avokadoda bo'ladi, chunki avokadoda ham yog'li vitaminlarimiz ko'proq. Trigliseridlarni ko'proq shu mahsulotlarda bo'ladi va agar biz trans yog'larni ko'p iste'mol qilsak, qaymoqlarni ko'p yesak, yo bo'lmasam dudlangan mahsulotlar, kolbasalarni, hayvonlar ichki yog'ini ko'p iste'mol qilsak, bu trigliseridlarning miqdori oshib ketadi va organizmga boy etib o'tganimda ziyon yetkazishni boshlaydi. Ikkinchi holatda agar bizda semizlik bo'lsa, yurak qon tomir kasalliklari bo'lsa, qandli diabet holatlarida, jigar va buyrak kasalliklarida ham xuddi shunday trigliseridlarni oshib ketishiga sabab bo'ladi. Kam harakatliklar, bularning hammasi trigliseridlarni oshib, yana o'sha ateroskleroz rivojlanishiga sabab bo'ladi. Qarang, mana barno so'raganidek, trigliseridlarni organizmimizda oshib ketganligini yoki tushib ketganligini biz o'zimiz qanday bilsak bo'ladi? Nima o'zgarishlar bo'ladi? Boshimiz aylanadimi?
toliqamiz mi, nima bo'ladi? Asosan agar hech qanday organizmda belgi bo'lmasa yoki biror bir kasallik sabab tekshiruvlardan o'tib aniqlanishimiz mumkin yoki aniqlamasak birinchi belgisi sababsiz xansirash bo'lishi mumkin. Yoki yurak sohasida og'riq, yurak sohasida bosim, ba'zan yurak xurujlari bo'ladi. Mana shu orqali qon tomirlarimizda qandaydir o'zgarishlar ketayotgan haqida belgi berishi mumkin. Va shunaqa bo'lganda trigliseridlar yoki lipid profil topshirib, lipid profilda xolesterin, trigliseridlar o'sha yuqori zichlikdagi lipoproteinlar, past zichlikdagi lipoproteinlarni bir-biriga bo'lgan mutanosibligi orqali biz ateroskleroz rivojlanyaptimi yoki rivojlanmayaptimi shuni bilib olamiz. Qorindagi yog' to'planishlarini ham shu nimadan bilsa bo'ladimi? Qorindagi yog' to'planishi ham trigliseridlarni oshib ketishiga sabab bo'ladi. Oshib ketishidan. Dorixon yuqoridagi belgilarni o'zimizda sezganimizda birinchi bo'lib qaysi mutaxassis vrachga murojaat qilishimiz afzal? Kerak. Albatta birinchi terapevtlarga ko'rinamiz. Terapevtlarimiz holatni aniqlab yo kardiologga, yo endokrinologga, yoki boshqa qon tomir bilan ishlaydigan jarrohlarga va shunga o'xshash ba'zan revmatologik kasalliklar bo'ladi, ba'zan autoimmun kasalliklar bo'ladi. Va terapevtimiz shunga qarab ularni boshqa soha mutaxassislarga yo'naltiradi. Tushunarli. Demak, tanamizda noodatiy, bizga yoqimsiz bo'lgan har qanday holatni o'tkazib yubormaslik kerak va albatta eng kamida terapevt shifokorimizga murojaat qilganimiz afzal bo'ladi. Tushunarli. Va Dildoraxon, mana shu trigliseridlarni me'yoridan oshib ketganligini qo'shnisidan, qarindoshidan yoki biror bir dugonasidan eshitgan yo'llar bilan emas, albatta individual yondashuv bilan mutaxassis vrach yordamida albatta vrach maslahatini olish kerak. Birinchi navbatda har doimgidek sog'lom turmush tarzi va to'g'ri ovqatlanish. Ikkinchi navbatda trigliseridlarni oshib yubormaydigan mahsulotlarimiz bor. Boya aytib o'tganimizdek yog'li baliqlarimiz, yong'oqlarimiz, avokado, zaytun yog'lari, zaytunni o'zini yeyish, imbirlar va foydali dorivor choylardan foydalansak bo'ladi. Ba'zan jenshen deymiz, jenshenning o'zi ham trigliseridlarni yog' almashinuvini izga solishda foydali hisoblanadi. Tushunarli. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, har tomonlama sog'lom turmush tarziga rioya qilishimiz kerak ekan. Dildoraxon, bizni tomosha qilib turganlarga kun tilaklari bo'lsa, marhamat. Bugun uchun nima degan bo'lardingiz? Bugun uchun har doim bugungi kunimiz quvonchli hodisalarga boy bo'lsin, hammamizning ishimiz barakali bo'lsin va bugun ko'zlagan hamma niyatlarimiz, rejalagan ishlarimiz amalga oshishini tilab qolaman. Rahmat, salomat bo'ling. Sizga ham minnatdorlik bildiramiz. Ilohim, sizni oldingizga keladigan mijozlaringiz faqat profilaktika maqsadida sizni huzuringizga kelsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Albatta, salomat bo'ling. Rahmat. Salomat. Rahmat. Azizlar, shu o'rinda kichik bir anonsimiz bor. Ertaga 12 oktyabr soat 16:00 da O'zbekiston telekanali orqali salomatlik formulasi ko'rsatuvi to'g'ridan to'g'ri efirga chiqadi. Unda poytaxtimizdagi Medas tibbiyot markazi mutaxassislari bilan g'ilaylik va ptoz kasalliklarini davolash haqida suhbatlashamiz. Ha, agar bu haqida bilishni istasangiz, ertaga soat 16:00 da O'zbekiston telekanali orqali salomatlik formulasi ko'rsatuvini tomosha qiling. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Hozir navbat qisqagina tanaffusga, tanaffusdan so'ng esa aytib o'tganimizdek, biz oshxonada suhbatimizni Oydin hayot tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz mana va'da qilganimizdek, biz uchun, qolaversa sizlar uchun sevimli bo'lgan Oydin hayotning mo'jazgina oshxonasidamiz. Oshxonamizning mehmonlari bizga juda ham zo'r narsalarni tayyorlab berishibdi. Tanishtirib o'tiring ularni. Xo'p bo'ladi, shundaga. Demak, Moti restoran oshpazlari bosh oshpaz Zahroxon Rahmonova hamda oshpazlar Zafarjon Rahmonov va Azamat Kambarovlar bo'lishadi. Xormanglar. Assalomimiz avvalidan beri mehr bilan berilib, kirishib mehnat qildingiz va qarang, shohona dasturxon tayyor bo'libdi. Va oshpazlarimizdan avvalambor mana shu yeguliklar haqida eshitamiz, Shuhrat. Zafar aka, Zahroxon. Assalomu alaykum. Bizi shu Moti oshxonamiz Moti nomini olishidan asosiy maqsadi, ko'zlangan maqsad shu insonlarga shu mana shu yaponskiy
Yaponlarda en şirin bo'lgan deserti, moti desertini oshxona nomiga, o'sha restoran nomiga qo'yishgan. Ha, bu moti o'zi desert. Da, moti o'zi desertga kiradi. Desert ikki xilda bo'ladi. Yumshoq deserti bo'ladi, ikkiga muzlatilgan holatda bo'ladi. Endi masalan, qish kunlariga sovuq tushgan holatiga yumshoq holatida yesizlar, yeyilsa yoz vaqtida qattiq bo'lgan, muzlagan holatida bo'ladi. Ha, moti desert mashhur bo'ladi. Endi tarkibi nima edi? Tarkibida risovi un bo'ladi. Testasi risovi undan bo'ladi. Guruch unidan tayyorlangan. Ha, guruch unidan tayyorlangan bo'ladi. Ichida tvorojniy sir bo'ladi. Eng yaxshi odam organizmiga foydali o'sha Filadelfiya siri bor. O'sha sirdan tayyorlanadi. I svezhiy mango bo'ladi. Bittasi mana busi mangoli. Ha, bunisi malinali. Bunisi malinali. Zahroxon, biz shu Shuhrat kelamiz. Desertni tatib ko'rishga shoshilmayapmiz. Bilib turibsiz, biz sho'rvani tatib ko'rmoqchimiz edik, lekin shunaqa tarif beryapsizki, hozir o'zi tatib ko'rishga sho'rvani kidan yetmaydi, Sho'rva haqida gaplashamizmi? Ha, albatta. Marhamat. Bunda nima? Tarkibi nima? Zafarjon, siz berilib tayyorlayotganlarni ko'zim yoni bilan ko'rib turdim, deydi. Qanaqa sho'rva bu? Endi bu sho'rvamiz butun dunyo bo'yicha tan olingan tomyam sho'rvasi. Ha, tomyam. Tomyam sho'rvasi. Shuhrat, yaxshi ko'rasiz. Tomyam sho'rvasida o'sha Yaponiyani o'zini anaqasi bilan, nima texnologiyasi bilan tayyorlangan tomyam pastasi bo'ladi. I kokosovi molko qo'shiladi. Kokosovi molko endi o'zingizlar bilasizlar, odam organizmiga juda ham foydali. I ichidagi mahsulotlar mori produktlari, dengiz mahsulotlari, dengiz mahsulotlari ham, ha. Chig'anoqlar bor. Chig'anoqlar, gribishok bor, kalmar bor, krevetka bor. Endi Zafar aka, sizdan ham eshitdik. Bitta narsaga oldin savolimga javob bering. Familiyadoshmisizlar, nima? Oilaviy povarlarimiz. Bitta joyda ishlaysizlar. Oshpazlarimiz bitta joyda ishlaydi. Siz ham oshpazsiz, bosh oshpaz, ayolingiz siz. Ayolim. Ularda ishchilarsiz. Lekin uyda teskarisiz. Uyda teskarisiz. Siz nima deya olasiz bu tayyorlagan taomlar haqida? Ularning foydali jihatlari qanaqa endi? Foydali tarafi shu ko'proq odamga foydaligi. Diyeta tutadiganlar yo'q, ko'proq shu mazali taom deb alay qilishadi. Parhez taom. Parhez. Diyetali omi. Salatlari ham shunaqa. Mana sushi rollari lososdan qilingan, Filadelfiyalik. Bu sushi roll. Sushi katta oshpaz povarimiz bunga ta'rif bersa bizdan ham yaxshiroq yetishardi. Azamat. Azamat, qani eshitamiz. Sushi rolimiz asllarga boy bo'lgan baliq mahsulotidan. Ichiga vitaminga boy avokado, agurets, sir, mayxi, kunjut ketadi. Yangi bodringmi yoki tuzlangan bodring? Yangi bodring, svej. Biz restoranimizda hech qachon eski ili turib qolgan ili zamaro o'sha muzlatilgan holatda umuman hech qachon biz ishlatmaymiz. Sababi endi shunchalik harakat qilgandan keyin odamlarga o'sha xo'randalarga foydali tomonini o'ylaymiz. Yo'q, men so'ramoqchi bo'lganim, buni ichida tuzlangan bodringmi yoki o'sha yangi bodring? Yangi bodring, avokado ham yangi, sirimiz ham shu Filadelfiya siridan foydalanamiz. O'zi sizlarning restoraningizga ko'p borganman, u yerda kutib turganman, chunki taomlar alohida tayyorlanadi. Siz bizga berganingizdan keyingina oshpazlarimiz taomni tayyorlashni boshlashadi. Bo'lganmisiz? Yo'q, hali mana o'zi keldi-yu moti. Boring. Shuning uchun bizning oshxonamiz, ya'ni Oydin hayot live oshxonasi uchun yangi deb aytdik. Bular o'zi anchadan beri ellik xizmatida. Shuning uchun aziz muxlislar tavsiya etaman. Xo'sh, keyingisi Azamat, bu nima? Bu balıq emas menimcha, lavash nima bu? Endi bunga men ta'rif beraman. Bu endi xolodniy zakuska. Buni ich, bu ham nima salat turiga kiradi. Midori sarada degan salatimiz. Ha, bo'ldi, buni tatib ko'rdim. Yaqinda bo'lganimda yeb ko'rdim. Guruchli
testeden qilinadi. Bu ham o'zi tayyorlangan. Uni ichida latuk anaqamiz bor. Şey, kuketlarimizdan bor. I sveji mango bor, bu ham. Lasosimiz bor, mana shu sveji lasosimiz bor, yangi lasosimizdan. Avokado bor, agurchi bor. Soslarimiz ham mangoli sosdan qilingan. Mangoni pyuresidan qilingan soslar. Ustidagi mikrozellalar ham organizmga o'ta foydali bo'lgan mikrozellalar. Xo'sh, endi barmoq sho'rvaga yetdi, baho bering endi. Voy, shukrat edim. Nima deyasiz? Tomyam sho'rvasini juda ham yaxshi ko'raman. Qayerga shunaqa dengiz mahsulotlari bor, kafe, restoran bo'lsa, birinchisiga buyurtma beradiganim shu sho'rva. Juda ham mazali. Achchiqlari ham me'yorida va ayniqsa ichidagi dengiz hayvonchalari me'yorida pishdi. Juda ham mazasi yaxshi bo'pti. Zahro opa, o'zi Muti restoranining doimiy xo'randalari bormi? Endi men to'g'risini aytadigan bo'lsam, 3-4 marta sizlarga bordim. Menga yoqdi, oshxona taomlari yoqdi, lekin doimiy xo'randalar bormi? Qancha ular? Doimiy xo'randalari bor, juda ham ko'p. O'zi kuxnamiz panaziyatskiy kuxna deb nomlanadi. Buni sababi panaziyatskiy kuxna deyishimizni sababi masalan ovqat yesangiz, oddiy masalan uyda bir sho'rva ichsangiz, qorningiz to'yadi. Bu bilan qorningiz to'yadi xolos-da. Uje qorningiz to'ydi, xudoga shukr deb, uje televizor ko'rib, ili bir ish qilib, ana qilishingiz mumkin. Ha bu panaziyatskiy kuxnani ovqatlarini yesangiz ham qorinni to'ydiradi, ham mana shu bosh miya sohasiga juda ham kuchli anaqa beradi. Nima desam bo'ladi? Oziqami? Oziqa beradi. O'shaning uchun pravilniy pitsaniya, to'g'ri ovqatlanish bo'lganligi uchun juda ham xo'randalarimiz ko'p, mehmonlarimiz juda ham ko'p. Rezervlar qilib qo'yishadi asosan. Juma, shanbi, yakshanbi kunlariga to'g'rilashib farzandlari bilan kelishadi. Mana xudo xolasa o'tinglar, ham shu O'zbekiston televiziya kompaniyasini, mana Oydin hayot ko'rsatuvini barcha ishchilarini, hammalaringizni, tomoshabinlarni, hammalar butun Toshkentni taklif qilamiz. 14-oktyabr kuni soat 16:00 da ochilish marosimiz bo'ladi. Qayerda bo'ladi? Maksim Gorkiy metrosi, Bo'z bozor deb aytilar ekan. Endi tomoshabinlarga ham hammaga tushunarli bo'lish uchun o'sha enerji o'sha domlarini, yangi qurilgan uylarini, o'sha Sayram 26 bo'lish kerak adresi. Mana aziz muxlislar, ko'rgan bo'lsanglar, Mo'tiyevlarning yangi filiali ochilar ekan. 14-oktyabr shanba soat 16:00 da biz imkon qadar mana shu manzilini Odam hayotining Instagram, Telegram sahifalariga qolaversa, Instagram sahifalariga joylab qo'yamiz. Albatta boringlar, u yerdagi taomlarga, u yerdagi oshpazlarning mahoratiga baho beringlar. Endi va hamma sizlardan Shuhrat Rahmatjonov atrofida yig'ilib, keyin kirsa bo'laveradimi? Yo'q, yo'q, xolasingiz o'zingiz borib bemalol kirsangiz bo'lajak. Chunki farzandlaringizni olib borsangizlar ham bo'laveradi. Birinchi Oybek metrosidagi Moti restoranimiz farza nima deysiz, bolajonlar uchun sharoit maydoncha bo'lmaganligi uchun hozir mana ikkinchi filialimizni u yerda maydonchalari bilan ochdik. Uje hozir ishlab turibmiz. Endi katta ochilish marosimiga boringlar, hammalaringni kutamiz. Albatta boramiz. Demak, oilaviy restoran deb qabul qilsak ham oilaviy, Moti family bo'lgan. Demak, so'ramoqchi edim, mana shu oshpazlarimiz yapon taomlarini o'rganayotganda u yerdagi oshpazlardan kelib o'rganib, ular kelib o'rgatadimi yoki biznikilar u yerga borib o'rganib keladimi? Ha, endi hozir shu internet orqali o'rganishga qattiq yo'q. Bu mavzuga endi to'g'ri javob beraman. Biz bu mana shu kuxnani Xo'jayinim 2000 mana bular Xo'jayinim bo'ladilar. 2017 yildan beri boshlashgan Moskvada. U yerda juda ham katta restoranlarda ishlaganmiz. Undan keyin men boshlaganman. Hammamiz o'sha Moskvada o'rganib, bizi ustimizda birinchi bir kunda power bo'lib qolmaganmiz. 6 oylab stajirovka vaqtlarini o'tkizdirganmiz. Texnologlari bor o'zlarini, o'sha restoranlarda har birida texnologlar
o'rgatadi. Shunaqa qilib o'rganganmiz. Endi qolganini, qolgan mana shu yerga kelib turib tayyorlaganlarimiz shu 7 yil, 8 yil, 10 yil, 12 yil ishlagan ijod mahsullarimiz desa bo'ladi. Sizlarda oilaviy oshpazlarmi yoki faqat ikkitamiz? Yo'q, oilaviy oshpazmiz. Farzandlar ham oshpaz. Farzandlarimiz 3ta qiz farzandimiz bor, 1ta o'g'il farzandimiz bor. Qiz farzandimiz turmuş o'rtog'i ham shifpor bo'lib ishlaydi Moskvada. İkinci kızımız ham power bo'lib ishlaydi. Power'lar oilasi bo'lib ketdi-da. Sizlarning uyingizda har doim yaxshi-yaxshi ovqatlar bo'ladi. Bizlarnikida ham bo'ladi, xudoga shukr. Lekin shu o'rinda Zahroxon to'g'risini aytay, xo'jayiningiz uyda ham ovqat pishiradilarmi? Uyda ovqat pishiradilar. Ha, bunaqasi birinchi marta, Shuhrat. Shu studiyamizga kelgan nechta shu powerlarni ko'rsak, uyingizda ham ovqat qilasiz. Yo'q, men uyda mutlaqo ovqat qilmayman deydilar. Azamat, sizchi? Ovqat qilib turaman har zamon. Har zamonda bir ovqat qilasiz. Juda yaxshi. Chunki har doim ishda bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Eng qiziq narsani aytsam, men shu texnikumga o'qishga kirganimda oshpaz yordamchi tarbiyachi bo'lib kirganman. Oshpazlikda uyalib diplom olib turganimda oshpazlikni o'chirtirgizdirib, o'sha tarbiyachi qilib diplom olganman. Lekin taqdir taqozosi bilan shunaqa bo'ldiki, umuman tarbiyachi bo'lib ishlamadim, faqat oshpaz bo'lib mana shu yergacha keldim. Qarang, o'zi oshpazligiga qiziqish qanaqa bo'ladi? Men hech qiziqmaganman-da, to'g'risini aytsam. Mana Barno ham biladi, tuxumni suvga pishirsam ham tegi oladi. Qanaqa bo'ladi? Men qattan bilaman, o'zim ham bilmayman, lekin bilaman. Sizda qanaqa bo'lgan? Yoshlikdan nimalarnidir tayyorlab, o'zida bo'lish kerak, hamma narsa qiziqish. Yo'q, osh qolib ketish kerakmi ko'proq o'shanda? Nimalarnidir tayyorlab deganda oshpaz bo'lish. Chet elda o'qish kerakmi, ishlash kerakmi? Harakat qilish kerak, harakat qilsa odamni o'zida bo'lsa. O'zi kuxnaga kirganingizda o'zi sizni tortadi o'zi. To'g'risi, menga o'zi har doim hamma restoranga kirsam taomi tortadi, men ham qilib ko'rgim keladi. Jur'at eta olmayman. O'xshamaydi. Yo'q, yo'q, deydi. Shuhrat yo'q bo'lgandan keyin yo'q, deydi. Uni yunib yasolmaysiz. Tushunarli. Demak, bizda shahrimizda yana bitta faqatgina sifatli mahsulotlardan va xo'randalarni doimiy ko'nglini topish uchun xizmat qilishga niyat qilgan yangi oilaviy Mochi restoran filiali ochilyapti. U yerda ham Zahroxon bilasizmi, siz yuqorida gapirdingiz, biz xo'randalarni hurmati hech qachon eskib qolgan yoki kechagi mahsulotlardan foydalanmaymiz deb. Aslida biz ana shu narsaga o'rganishimiz kerak. Avval bir ishni boshlaganimizda hammasi risoladagidek bo'ladi-yu, qanchadir bir miqdordagi mijozlarni o'zini o'rgatib olgandan keyin biroz ozgina befarqlikka yo'l qo'yish mumkin bo'ladi. Bu esa hozirgi konkurent kuchli davrda hech ham raqobat kuchli davrda hech ham o'zini oqlamaydi. Shunday ekan, sizni ishlaringizga omad tilaymiz. Har doim xo'randalarga bo'lgan hurmatingiz mana shunday darajada biz darajasini ko'rdik. Saqlanib qolishi tarafdorimiz va chin ko'ngildan qilingan ish har doim o'zini xayrli natijalar bilan albatta o'z yuz ko'rsatadi. 14-inchida sizlar bilan yana ko'rishamiz. Ochilishdi. Rahmat sizlarga alohida. Rahmat. Sog' bo'linglar. Charchaganingizga ishlarga omad. Tashlaringizga. Demak, aziz satirik tomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt ham mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Albatta, bugungi dasturimiz sizga manzur bo'ldi degan umidamiz. Chunki dasturimizni avvalidan Sug'diyona kamera orkestrining musiqalari bilan kayfiyatni ko'tarib oldik, kerakli foydali maslahatlarni oldik, qolaversa Oydin hayot muxlislari uchun yangi restoran kashf etdik, ya'ni Moti restorani. Bu siz bilgan, siz sevgan Oydin hayot live dasturi edi. Yana jonli efirlarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Azizlar, psixologlarning aytishicha bizda ikki xil odatlar bo'ladi, foydalilari va zararlilari bo'ladi. Zararlilarini har doim ham bilavermaymiz, lekin foydalilarini ko'paytirsak, ular o'z-o'zidan yo'qolish xususiyatiga ham ega. Barchangizga tilagimiz har kuni ertalabdan kunduzi boshlangan paytingizda Oydin hayot live dasturini tomosha qilish sizga odat bo'lishini talab qilamiz. Zero Oydin hayot live dasturida faqat va faqat sog'ligingiz uchun, oydin hayotingiz uchun, bir-biringizga bo'lgan munosabatni yaxshilash uchun yo'naltirilgan axborotlar beriladi. Bu axborotlarni hayotga tatbiq etish esa har biringizning o'z qo'lingizda. Omon bo'ling.